Dada, dada, sizga bir yangiligim bor. Xullas, men bir qizni yoqtirib qoldim va unga uylanmoqchiman. Yaxshi-ku. Kim ekan o'sha qiz? Haligi qo'shnimiz bor-ku, Najida opa, o'shani qizi Nargiza. O'shani yoqtirib qoldim. Senga bir gapni aytishim kerak. Faqat iltimos, buni oying bilmasin. Najida opani qizi Nargiza bu sani singling bo'ladi. Nima? Dada, sizga yana bir yangiligim bor. Men endi boshqa qizni yaxshi ko'rib qoldim. Qo'shni mahalladagi bor-ku, Surayyo opani qizi. Ismi Aziza. Meni kechir. Aziza ham seni opang bo'ladi. Nima? Ona, menga bitta qizlar yoqqan edi. Lekin men ular bilan uchrasha olmas ekanman. Chunki ularning otasi bu meni dadam ekan. Bilasanmi, o'g'lim, xohlaganing bilan ko'rishib uylanavergin. Sani otang boshqa.